2025-yil 14 oktyabr sanasida Pink Lady Rosa guli olmalarimiz, xudo xohlasa, mana shu holatga yetib keldi. Qaranglar, juda ham chiroyli holatda. Buni ko'chatlaridan ham bor. Ko'paytirib qo'yganmiz. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Bog'imiz 1,5ga 4 sxemada ekilgan bog'imiz. Mana, juda ham chiroyli holatda sim tortilgan tepaga, pastga qilib ikkita. Mana, holatlarini qaranglar, juda ham chiroyli holatda. Ularga ham tavsiya beramiz. Mana shunaqa bog'larni ham qilib beraveramiz. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. U dehqon akamiz ham shu yerda. Mana. Boqqa zo'r aka, boqqa gap yo'q. Молодец.